Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun 16-sentyabr haftaning juma kuni. Hammangizga juma kuni muborak bo'lsin. Biz sizlarga Oltiariq tumani Yeskara qishlog'idagi chorva bozoriga keldik. Nahnavolarni yoritish maqsadida sigirlarimizni yoritib beramiz nahnavolarni. Go'sht narxi keladigan bo'lsa, go'shtlarimiz 80 ming bo'lyapti. Mol go'shti, qo'y go'shti 90 ming bo'lyapti. Dollar kursi 10.900. 50 so'm bo'lyapti, rubl 183 so'm, 80 tiyin, Qozog'iston tengasi 23 so'm bo'lyapti. Qirg'iziston so'mi 133 so'm, 93 tiyin bo'lyapti. Mana shu ko'rib turgan sigirimizdan boshlayveramiz. 4-chi bolasi ekan, bolasi unajin. Nechta suti bor? 25 ta suti bor. 25 litr sutga beriladigan bo'ylariga keladigan bo'lsak, 135-140 atroflaridagi sigirlarimiz bor. Beluqchilar yuvosh ekan. Bo'ldi, feluqchilari yuvosh. Savdosi qancha bo'ldi aka? Savdosi 25 deyapmiz, 18 million qilishdi aka. 25 million narx aytilyapti, 18 million jazma savdosi bo'libdi. Mana bolasi unajin ajoyibidan ekan. Telefon raqam qoldirib ketamizmi? Ayting. 90-lik kodi bilan 364 0707. Omadingiz bo'lsin aka. Sekin tanishtirib ketaveramiz. Mana sigirlarni chempionlari shu yerda ekan. Aka assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nechinchi bolasi ekan? 3-chi bola. 3-chi bolasi, bolasi unajin. Nechta sutga beriladi aka? 8 ta. 8 litr sutga. Kurashchilar 8 ta. Bo'ylari 1.40 atrofidagi qomatlari kelishgan sigirimiz ekan mana. Aka puli nechi pul ekan? 15 million. 15 million. Savdosi qancha bo'ldi? Qancha? 10. 10 million savdosi bo'ldi. Telefonlar qoldirib ketamiz aka. Telefon ishlatmaysizmi? Omadingizni bersin. Navbatdagi mana Olaparovda chiroyli sigirlarimizdan tanishtiramiz. 1.40 atrofidagi 8 litr sutga beriladi ekan mana. Sovishgan udobli holatda, bolasi unaji kattagina bo'lib qoldi, 1 metr atrofida. 15 million akalarimiz narx aytyapti. 11 million jazma savdosi bo'lyapti. Navbatdagisiga bo'g'oz emas. Telefonlar qoldirib ketamizmi aka? Shu yerda sotiladi, omadingizni bersin. Hurmatli obunachilar, sigirlarni zo'r ishlatdi ekan. 1.45 atroflaridagi sigirimiz, bolasi unajin mana. 6 kurak deyilyapti, 3-chi bolasi. Nechta sutga beriladi aka? Necha sutga beriladi? 15 litr sutga mana. Feluqchilari yuvosh mana, zo'r. Puli necha pul aka? 20 million. Savdo qancha bo'ldi aka? Jazman savdo qancha bo'ldi aka? Jazman savdosi qancha bo'ldi? 15. 15 million? Sotmaysizmi unda? 15 bo'pti o'zi. Telefonlar qoldiramizmi? Telefon nomer qoldirib ketamizmi? Ayting. 90-lik kodi bilan 536-12-75 raqamlariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Mana sigir ajoyib lekin sifati a'lo. Hurmatli obunachilar, sementdan so'ragan ishqibozlarga sement oldi, zo'ridan kelibdi mana. Bolasini qarang, 2-chi bolasi ekan mana shu. Qo'qolmi o'zi kuydirilganmi? Shoh kuydirilgan holatda. Navbatdagisiga ham bo'g'oz bo'libdi. Nechta suti bor ekan? Sutda ekan, rus sog'ilgan yo'q, tagida yuribdi ta bolasi. Ha, tagida yuribdi ekan mana. Ko'ring. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, 1.45 holatidagi 6 kurak sementalimiz. Puli nechi bo'lar ekan? Puli nechi bo'lar ekan? 30 deyapti. 30 million akalarimiz narx aytishyapti. Savdosi qancha bo'ldi? Qancha? 19.5. 20 milliongacha savdosi bo'libdi. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Ayting. 90-lik kodi bilan 561 1750 57. Mana orqa taraflardan ko'rsatib qo'yamiz. Mana bilishlari yaxshi, holatlari zo'r bo'lgan sigirimiz. Hurmatli obunachilar, tomoqda ozgina og'riq bo'lib qopti kechga. Marojnani ko'p yuboribmizmi? Ovozimizda xato kamchiliklar uchun uzr so'rab qolamiz. Aka assalomu alaykum.
Nechinchi bolasi ekan? 5-chi. 5-chi bolasi. Bolasi nima? Ovoz qanchi? Bolasi qanchi? Nechta suti bor ekan? 10 litr suti bor. 10 litr suti bor. Bo'ylari 23, 24 holatidagi sigirimiz. Buni nech bo'l ekan? 8. 12 million savdo qancha bo'ldi? 8 million. 8 million savdosi bo'pti. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Ayting. 91 lik. 91 lik kodi bilan 120 0481. Omadingizni bersin. Haqiqatdan bu yerda chempion sigirlar ko'p ekan, hurmatli obunachilar. Sekin bir boshdan tanishtiraman. Mana ukamiz ishlab turgan sigirlar. Bolasi nima? 10-chi. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi suti nechta? 12 ta sutga. Puli qancha? Puli? 14. 10.5 savdosi bo'ldi. Zo'r. Bunisichi? 10.5 narxi aytyapsizlar. Savdo qancha bo'ldi? 11.5. Zo'r. Bolasi navvas. Nechinchi bolasi? 3-chisi ham marhol. 3-chisi. Bo'ldi, navvascha. Puli nechi bo'l? 12 million aytamiz, narxi aytyapti mana. Suti nechta? 10 litr sutga. Savdosi qancha bo'ldi buni? 10 million savdosi bo'ldi. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Bo'ldi. Birinchi tug'ish. Bo'ldi. Suti nechta? 8 litr sutga. Bolasi unajin. O'zi ham unajin ekan mana. Ikki kurak. Bo'ylari 1.20 holatidagi qicham buna sigirimiz. Puli nech pulini? 13 million narxi aytishyapti. Savdosi qancha bo'ldi? 11 million. Telefonlar aytingmi? 90 lik kodi bilan 777 0576. Hurmatli unajin, mana gol ishlaganimiz 3-chi qorin mana bolasi unajin. 5 oylik bo'pti, bo'ylari 1 metr holatida. Onasini bo'ylari 1.45 holatidagi navbatdagisiga 3 oylik bo'g'oz ekan. Hozir qancha suti bor? 7 litr, 6 litr atrofida suti bor ekan mana. Yaxshi yesa beraveradi. Puli nech bo'l ekan? 11 million. 11 million. Savdosi qancha bo'ldi? 11 million. Berganim 11 million. 10 millionga bermadingiz? 11 ga. 11 ga bermadingiz? 11 millionga berilmadi. Telefonlar qamlar qoldirib ketamiz. Ayting. 33 lik kodi bilan 366 2287. Omadingizni bersin. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Mozorlar bilan. Nechinchi bolasi ekan? 2-chi bolasi. Navbatdagisi bo'g'ozmi? Necha oylik bo'ldi? 2 oylik. 7 oylik bo'g'oz. Bolasi necha oylik bo'ldi? 40da qochgan. Zo'r, ajoyib chirgilardan ekanda bu. Suti nechta? 3 litr suti bor. Nechinchi bolasi? 2-chi. Kurachchilari 8da chiqaribdi. Puli nechi bo'ldi? 10.5 million savdosi bo'pti. Tepasi yursa sotiladi. Telefon raqamlar qoldiramizmi aka? Shetda sotamiz. Omadingizni bersin. Sekin yurib. Yaxshi sigirlar ko'raylik, yana bormikan. Hurmatli obunachilar, mana sotilgan variantidan 11 million 500 ga mana bolasi unajin, ikkinchi bolasi 5-6 litr atrofida usti bor ekan. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, 1.25 holatidagi ajoyib qirg'iz paroda shvedlarimiz bor. Sotilgan variantida mana shu bolasi unajin, ikkinchi bolasi bo'ylari 1.25 holatidagi kurashchilari 8da chiqibdi. 8 million savdosi bo'pti. 6 million 500 ga olingan. Mana yana bolasi sigirimiz, bolasi unajin. Suti nechta? 4 litr sutga. Mana ixchamgina ro'zg'or bo'lib sigirlarimizdan bo'ylari 1.15-20 o'rtasidagi sigirlarimiz. Hurmatli obunachilar, sekin mana bo'g'ozlarni ham ko'rsatishni boshlaymiz. Mana shu shvedga o'xshagan parodadagi
Sigaramız 5-inchi qoringan 8 oylik bo'g'oz ekan. 10 million narxi aytilyapti, 8 million savdosi bo'lyapti. Bo'ylari 1.25 holatdagi sigirlarimizdan mana. Navbatdagi bo'g'oz sigirlarimizni tanishtirishni boshlaymiz. Bo'ylari 1.25 holatida 5 oylik bo'g'oz kurachilari 8 ta 7 million savdosi bo'lyapti. Mana ko'ring. Zo'r. Mana shu yerda bitta katta gigant bo'g'ozimiz turibdi. So'raylikchi qani qancha bo'lyapti degan u. Bo'ylari 1.45 holatidagi qoravas qop qora sigirimiz ekan. Uka assalomu alaykum. Necha oylik bo'g'oz? Bo'ldi, omadingizni bersin. Shu yerda sotadi ekan akalarimiz. Hurmatli obunachilar, navbatdagi ola sigirimiz bo'ylari 1.35 holatidagi sigirimiz 5 oylik atrofida. Mana bo'g'ozlik 10 million akamiz narxi aytyapti, hali jazma savdosi bo'lmayapti. Yo 5-inchi, yo 6-inchi qoringa bo'g'oz ekan mana. Zo'r. Hurmatli obunachilar, aralashtirib olib ketaveramiz, xafa bo'lish yo'q. Birinchi qoringa tuqqan mana bolasi qunajin, o'zi qunajin 7 million 500. Bolasi 1 metr atrofida, yenasining bo'ylari 1.10-1.15 holatidagi. Yana bola sigirlarimizdan 3 litr atrofida suti bor ekan. Sigirlarimizni sotilgan variantidan 5 million 800 gacha 5-6 ta tuqqan sir sigirimiz sotilibdi. Hurmatli obunachilar, bu yerda sir bo'g'oz savdo sigirlar aralash ekan, shu yerda aralashtirib olib ketaveramiz. Xato bo'lmaysiz degan umiddamiz. Hurmatli obunachilar, mana qisir tarafga ham o'tdik. Qisir sigirlarimiz 8 million mashi. Qisir sigirimizga boqib aytyapti, bo'ylari 1.35 holatidagi zotdor sigirlarimizdan ekan. Sekin mana unajonlar tarafga yurishni boshladik. Aka assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qanchadan bo'ldi? 4.5. 4.5 dan savdosi bo'ldi. Yoshlari qancha bular? 1.5 yosh bo'ldi. 1.5 yosh atrofidagi unajonlarimiz bo'ylari 1.20 holatida. Zo'r. Aka assalomu alaykum. Nech bu? 5 million narx aytyapsiz. Savdosi qancha bo'ldi? 4 million. 4 million savdosi bo'ldi mana bo'ylari 1.20 holatidagi yosh unajonlarimizdan ekan. Mana unajonning sifati a'lo daraja. Zo'ridan chiqibdi. Qorasi oqi, addeni o'tirgan, o'zlari kiyikka o'xshagan unajonlarimiz ekan. Assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi? 6 million savdosi bo'ldi. Bo'ldi, jazma savdosi 6 million bo'libdi, berilmadi. Telefon qoldirib ketamizmi? Chetda sotamiz-a, omadingizni bersin. Buni qarang, ajoyib bo'mboq holatdagi unajonimiz, yoshlari 1 yoshu 2 oy, 1 yoshu 3 oy atrofida, bo'ylari 1.20 pastroq bo'lgan unajonimiz nech pul bo'libdi? 3 million 700 bo'libdi mana. Zo'r. Arqa taraflardan ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana yosh unajonlarimiz, yoshiga to'lmagan joydan bo'ylari 1.15 holatidagi, ikkalasini ham talg'irimiz 3 millionga berilmadi, qorasi 3 million 400 savdosi bo'ldi, berilmadi mana. Zo'r. Aka charchamayapsizmi? Nech pul ekan? 3 million 600 ga berilmadi, 1 yoshdan o'tgan bo'ylari 1.10 holatidagi unajonlar. Telefonlar qoldirib ketamizmi aka? 97 kodi bilan 960-06-12 raqamlariga telefon qilib bog'lanasiz. Mana akalarimizda ko'p ekan yana. Hurmatli obunachilar, mana chiroylisidan so'raganlarga, chiroylilardan bo'ylari 1.15 holatidagi, yoshlari 1 yoshi 4 oy holatidagi unajonlarimiz ikkalasi juftiga 10 million 500 bo'lyapti mana akalarimiz bermay turibdi. Ishqovozlarga telefonlar qoldirib ketamizmi aka? Chetda sotamiz, omadingizni bersin. Sifatini qarang, sifatini a'lo darajada bo'lgan unajonimiz 6 million 50 ming. Sotilibdi mana shu unajonimiz. Qarang, zo'r ekan. Boshlari ham bir burchak, zo'r holatdagi. Oyoqlari holati yaxshi, zo'r. Bo'ylari 1.15 holatidan sal pastroq bo'lgan unajonimiz. Navbatdagi mana jub
unajilarimiz biri 10 holatidagi unajilarimiz jupiga 7 million 500 bo'libdi mana. Zo'r. Yoshlariga yetgan 1 yosh holatidagi unajilarimizdan. Yurgan unajilarda yaxshilari chiqadi ekan, hurmatli obunachilar. Nech pul ekan aka? 36 ga bermadingiz. 3 million 600 ga. Oldingizmi? Bizni ham oling. Mana akamiz olibdi 3 million 600 ga. Buni siz qanchaga oldingiz? 3.5 ga. O. Sementalni qarindosh qancha bo'ldi? Sementalni qarindosh 3.5. 3.5 o'zi ekan sementalni o'zi. 3.5 ga. Bo'ldi mana ko'ring. Shved semental oqbosh. Aka necha pul bo'ldi? 4 300 ga bermayapsiz. Ozgina yursa sotamiz, ha? Bo'ldi. Telefonlar qoldirib ketamizmi? Telefon nomer qo'yib ketamizmi? Ayting. 91 lik kodi bilan 653 5707 ikkita akalarimiz. Bunisi necha pul? 3.5. Mana 3.5. Yerilmagan joylardan bo'ylari 1.15 yuqoriroq holatidagi unajilarimiz. Yoshlariga keladigan bo'lsak, 1 yoshi 2 oy, 1 yoshi 3 oy holatidagi sifatli unajilarimizdan. Qaysi kanal bu? Akalarimiz ushlab turgan mana unajilarimiz. Akamiz savdo qilyapti 3 100 ming. Bo'ylari 1.15 holatidagi 1 yoshga to'lgan unajilarimizdan. Aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Necha pul ekan? 2 million 600 mana kichikroq variantlarda. Bular kimdan ekan? Sotildimi ekan? Bular lekin sotilganligi aniq. Mana shu yerda turibdi, joylashib. Hurmatli obunachilar, mana 3 million 200 da mana shu unajilarimiz savdosi bo'libdi. Berilmadi. Bo'ylari 1 metr 5 santimetr atrofidagi unajilarimiz mana akalarimiz ushlab turibdi. Zo'r. Chap tarafdagisiga akalarimiz narxi aytyapti 5 million o'ng tarafdagisiga. Savdosi qancha bo'ldi? 4 million 43 ga 3. Mana 4 million 300 3 million savdosi bo'ldi. Qaysi sotildi aka? Hozir videoga olamiz. 43 ga. Mana va? Olani 43 ga ketdi. Aka necha pul oldi? Qaytdi. Qaytdi. 4 milliondan qaytdi. 4 milliondan qaytdi. Zo'r mana 4 million 300 ga akalarimiz olishdi mana. Omadini bersin. Aka necha pulga oldingiz? 44.5. 4 million 450. Kattaroq unajin ekan. Savdosi bo'layotgan joylarida mana shu ukamiz 3 million 500 ga mana shu unajinimizni sotib turibdi. Yosh buzuvchi ekan hali. Akalarimiz ukamiz 4 million narxga aytishyapti mana. Zo'r holatlar. Sekin yuraveramiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ko'chatlar qanchadan bo'ldi ko'chatlar? Ko'chatlarda aka 28 qilishdi, 26 qilishdi. Bo'ldi mana. Yoshlari qancha bo'lardi? 6 oy, 5 oylik. 6 oylik, 5 oylik. 1 metr atrofida chiqadigan unajilarimiz. Zo'r. Telefonlar qoldirib ketamiz. 90lik. 90lik kodi bilan 160. 160. 90, kalalari nima? 40. 40. Shoh chiqmagan, chiroyli. Shohlari chiqmagan, ajoyib holatda. Mana shu unajinimiz tortilyapti. Necha pul bo'ldi ekan bilmadik. Aka assalomu alaykum. Qanchadan bo'ldi? 5 ga berilmadi. Ikkalasi 5 ga berilmayapti. Zo'r. Gigantlarni ham ko'rsatib qo'yaylikchi. Ha, unajin ekan. Assalomu alaykum. Necha pul ekan? Necha pul bo'lyapti? 3. Ikkalasi 3. Telefonlar qoldiramizmi? Ayting. Telefon nomer qo'yamizmi? Nimaga? Shetda sotasizmi? Hozir 91lik. 91lik kodi bilan 691 691 1740. 1740. Bog'dotdan. Bu necha pul bo'ldi buni? Sotilmadimi? Qaytdimi? Otim yasam bo'y. Hayda voylar. Qaytdi mana shu zo'r sifatli unajilarimiz. Bu necha pul dedingiz? 2.5 ga beraverasiz. 2.300 ga ham beraverasiz. 2.300 ga. Dastavkasi ichida 2.300 ga beriladi ekan mana. Zo'r. Ayting telefonlar. Yozdingiz hozir. Yozdikmi to'polangda?
esimizden çıktı da masa. Oldu. Hoş bulduk. Hurmatli obunachilar, shuning bilan videolarimizga yakun yasaymiz. Endi sekin mana ko'rib turganingizdek katta bu qolar tarafga o'tamiz. Keyingi qismlarni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Musofirda bizni ko'rayotgan ko'plarimiz oilangizga tinchlik, totuvlik, xursandchilik bo'lsin deyat. Assalomu. Xayrlashib qolamiz. Lekin shoshilmang, mana shunday katta bu qolarni ikkinchi qismida joylashtiramiz.